G'avs, Andijon, birinchi o'rin. Soliyev Muhammad Aziz, Andijon, ikkinchi o'rin. Asqarjonov Muhammad Mirzo, Yozyovon, uchinchi o'rin. Ma'murov Ma'murjon, Farg'ona, uchinchi o'rin. Joni dadasizmi? Jahongirmi? Alohida oldi baland. Yaqinroq kel. Yaqinroq kel. Bor. Uchinchi gilamga tayyorlanib tursin Nizomiddinov Azizullo, Andijon, oq burchak. Xudoberdiyev Islombek, Yozyovon, yashil burchak. Ikkinchi gilamga tayyorgarlik ko'rib. Odilov M. Qo'qon. Qorniga tep. Baxtiyorov Muhammad Sodiq, Andijon. Baxtiyorov Muhammad Sodiq. Bor, tep. To'rtinchi gilamga chaqiriladi Rasulov Ulug'bek, Qo'qon, Abdurahmonov Boburjon, Andijon. Tep oldi endi. Tep. Qo'sh orqaga. Qo'sh. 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 Tep, tep. Qorniga tep. Oldi orqa. Bor, qarama menga, tep. Tep. Qara, qara, voy, kallasi. Ulug'bekov Alisher, Andijon, Asqarov Jalolbek, Rishton. Ke, ke, tep. Yoqda, balandroq, ey. Alohida kallasiga tep deb. Yes. Ikkinchi gilamga Odilov M. Qo'qon, Baxtiyorov Muhammad Sodiq, Andijon.